Kim xayriya uchun ko'proq pul yig'a oladi? Ronaldo yoki Messi? Buni tekshirish uchun biz pul yig'ishni boshladik. Bizada 1 soat vaqt bor. Birinchi bo'lib Ronaldo 500 so'm va 3000 so'mlik suv ishlab topdi. Va keyin ozginadan keyin shu kichkintoylar oldimizga kelib, bizadan ozgina savol javob qilib, Cristiano Ronaldoga boshida 20 ming so'm tashlashdi. Keyin bo'lsa Leo Messiga 10 ming so'm tashlab, Cristiano Ronaldoga ham 10 ming so'm tashlab qo'yishdi. Evaziga bitta rasmga tushib qo'yishni so'rashdi. Do'stlar, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki biz tezroq 600 mingta bo'lishimiz kerak, to'g'rimi? Yo'lda ketayotganimizda Vantash o'yinchisi Ramakani ham ko'rib qoldik va ular Cristiano Ronaldoga 2000 so'm tashlab qo'ydilar. Va shu kichkina bola ham 2000 so'm tashlab qo'ydi. Keyin bo'lsa odamni topishga biz ozgina qiynalishni boshladik va даже odam topgan taqdirimizda ham ularni puli plastikda ekan. Juda ham ko'p obunachilarimiz kelib biz bilan rasmlarga ham tushib ketishdi. Va keyin shu velidi bola Cristiano Ronaldoga 5000 so'm solib qo'ydi. Va do'stlar, bizani 1 soatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Endi bo'lsa necha pul topganimizni hisoblaymiz. Leo Messi 10 ming so'm topdi. Cristiano Ronaldo bo'lsa 44,5 ming va 3000 so'mlik suv topdi. Va endi sizlarni ko'zinglarni oldida mana Paynetdagi xayriya fondiga solib qo'yamiz.